Putin Trampni ogohlantirdi. Tomahawk raketalari atrofidagi sirli suhbat. AQSh prezidenti Tramp 16 oktyabr kuni Rossiya prezidenti Putin bilan telefon orqali muloqot qildi. Davlat yetakchilari yaqin kelajakda Vengriya poytaxti Budapeshtda uchrashishni rejalashtirmoqda. Bu haqda BBC xabar berdi. Tramp va Putin oxirgi marta 15 avgust kuni Alyaskada yuzma-yuz uchrashgan edi. Telefon suhbati esa uchrashuvdan keyingi ilk muloqot bo'ldi. O'shandan beri Tramp Rossiya Ukrainaga qarshi urushni tugatishga intilmayotganidan noroziligini bir necha bor bildirdi. Shuningdek, Amerikaning uzoq masofali Tomahawk qanotli raketalarini Kiyevga yetkazib berishga va'da berdi. Rossiya prezidenti matbuot kotibi Ushakovning aytishicha, Putin telefon orqali suhbatda Trampni Kiyevga ushbu raketalarni yetkazib berish Rossiya va AQSh munosabatlariga jiddiy zarar yetkazishi, shuningdek, Ukrainadagi vaziyatni hal qilish istiqbollariga salbiy ta'sir ko'rsatishi haqida ogohlantirgan. Qo'ng'iroq Moskva tashabbusi bilan amalga oshirilgan va 2 soatdan ortiq davom etgan. Prezidentlar navbatdagi shaxsiy uchrashuvni o'tkazish imkoniyatini muhokama qildi. Bu juda muhim masala. Ikki davlat vakillari kechiktirmasdan, masalan, Budapestda tashkil etilishi mumkin bo'lgan sammitga tayyorgarlik ko'rish masalalari bilan shug'ullanishlari kelishib olindi, dedi Ushakov. Vengriya bosh vaziri Viktor Orban o'z hududida bo'lib o'tadigan uchrashuv rejalaridan xabar topgach, u ham Tramp bilan telefonda gaplashganini aytdi. AQSh Rossiya sammitiga tayyorgarlik boshlanmoqda. Vengriya tinchlik orolidir deb ta'kidladi Orban. Tramp dunyoni o'z irodasiga bo'ysundirmoqchi. Iron oliy rahnamosi maslahatchisi. Iron oliy rahnamosi maslahatchisi Kamol Xarroziy AQSh prezidenti Trampni tanqid qilib, uni dunyoni o'ziga bo'ysundirishga urinayotganlikda aybladi. Bu haqda Iran International xabar berdi. Tramp yangi paradigmada harakat qilmoqda va o'z hukmini dunyoga bir tomonlama o'tkazishga urinmoqda, dedi Xarroziy. U Isroil AQShning yashil chirog'i ostida ish yuritayotganini ta'kidladi. Xarroziy oliy rahnamoyi Ayatulloh Xomanayning tashqi siyosat bo'yicha eng nufuzli maslahatchisi. U tashqi aloqalar bo'yicha strategik kengashni boshqaradi. Kengash a'zolari Xomanay tomonidan shaxsan tanlanadi va uning hisobotlari hamda tavsiyalari ko'pincha hukmron tizim tomonidan amalga oshiriladigan asosiy siyosiy o'zgarishlarni oldindan ko'rsatib kelgan. Biz muzokaralardan qochmasligimiz va muzokara stolida qolishimiz kerak, ammo hech narsa bizga majburan yuklanmasligiga ham ishonch hosil qilishimiz lozim. Agar shunday urinish bo'lsa, biz qat'iy turishimiz kerak. Raketalar masalasi ham, qarshilik masalasi ham Iron muzokara qilishni istaydigan mavzular emas, dedi Xarroziy. Iron oliy rahnamosi raketalar uchish masofasiga qo'yilgan barcha cheklovlarni bekor qilgan. Avval bu masofa 2200 kilometr bilan chegaralangan edi. Qaror iyun oyidagi og'ir urushdan keyin Tehronning mudofaa siyosatida jiddiy burilish hisoblanadi. Amerikaliklar Ironning raketa uchish masofasini 500 kilometrdan pastga tushirish istagini o'zlari bilan qabrga olib ketdi, degan qurolli kuchlarning harbiy sud tizimi rahbari Ahmad Riza Purxogan. Tramp Ukraina uchun Xitoy tomonidan moliyalashtiriladigan fond yaratmoqchi. AQSh prezidenti Tramp Rossiyaga bosimni kuchaytirish va Ukraina mojarosini diplomatik yo'l bilan hal etish jadallashtirish maqsadida yangi tashabbusni ilgari surdi. Unga ko'ra Xitoydan import qilinadigan mahsulotlarga qo'shimcha bojlar joriy etilmoqda. Bu mablag'lar esa Ukraina g'alaba jamg'armasi orqali Kiyevni qo'llab-quvvatlashga yo'naltiriladi. The Telegraph nashrining xabar berishicha, Tramp AQSh moliya vaziri Scott Bassettga ushbu tashabbusni Yevropa ittifoqidagi hamkorlar bilan muhokama qilishni topshirgan. Rejaga ko'ra Xitoy tovarlariga 500% gacha boj joriy etiladi. Tushum esa Ukraina armiyasini qurollantirish va mamlakat mudofaasini moliyalashtirishga yo'naltiriladi. Ushbu qaror Ukraina prezidenti Zelenskiyning 17 oktyabr kuni Washingtonga kutilgan tashrifi arafasida e'lon qilindi. Trampning so'zlariga ko'ra, yangi mexanizm AQShning Moskvaga iqtisodiy bosimni kuchaytirish bilan birga Rossiyani muzokara stoliga qaytarish uchun zarur bosqich bo'ladi. Avvalroq Tramp Ukrainaga moliyaviy yordamni cheklash tarafdori edi, biroq so'nggi bayonotlarda u mavjud vaziyatga nisbatan yangi strategiya ishlab chiqish zarurligini ta'kidladi. Zelenskiy AQShda u sovuq xabarlar bilan kutib olindi. 16 oktyabr kuni Ukraina prezidenti Zelenskiy boshchiligidagi delegatsiya AQShga muzokaralar uchun yetib bordi. Bu haqda Ukraina rahbari o'zining Telegram kanalida yozdi. Men allaqachon Washingtondaman. Bugun mudofaa sohasidagi kompaniyalar vakillari bilan uchrashuvlar bo'lib o'tadi. Bu kuchli qurol ishlab chiqaruvchi kompaniyalar bo'lib, ularning mahsuloti bizning himoyamizni albatta mustahkamlaydi, degan Zelenskiy. Uning qo'shimcha qilishicha, mudofaa sohasidan tashqari Amerika energetika kompaniyalari vakillari bilan ham uchrashuvlar bo'ladi. Hozir Rossiya bizning energetikamizga qarshi terror olib bormoqda. Har kuni zarbalar bermoqda. Biz esa Ukraina stabilligi ustida ishlamoqdamiz, degan Ukraina yetakchisi. Qolaversa, Zelenskiy prezident Donald Tramp bilan uchrashuv rejalashtirilganini ham aytgan. Biz umid qilamizki, yaqin sharqda terror va urushni to'xtatishda impulsda bergan impuls Rossiyaning Ukrainaga qarshi urushni tugatishga ham yordam beradi.
Putin Hamas yoki boshqa bir terrorist guruhdan jasurat emas. Kuch va adolat tili albatta Rossiyaga ham ish beradi. Allaqachon ko'rmoqdamizki, Moskva Tomahawk raketalari haqida eshitishi bilanoq muloqotni qayta boshlashga shoshila boshlagan deya yozgan Zelenskiy. Olimlar Yerga yaqinlashayotgan xavfga haqida ogohlantirdi. Issiqxona gazlarining emissiyasini davom etish tufayli dengiz sathining ko'tarilishi butun dunyo bo'ylab qirg'oqbo'yidagi shaharlarni vayron qilish mumkin. Bu haqda Kanadaning McGill universiteti olimlari tomonidan e'lon qilingan hisobotda so'z boradi. Qayd etilishicha, kelajakda dengiz sathining ko'tarilishi va buning oqibatida qirg'oqbo'yidagi shaharlar asta-sekin suv bosishi kutilmoqda. Olimlarning xulosalariga ko'ra, Afrika, Janubiy-Sharqiy Osiyo, Janubiy va Markaziy Amerikadagi qirg'oqbo'yi shaharlarda toshqin xavfi yuqori. O'rganilayotgan hududdagi 840 million binodan 236 millioni 2001-yilga borib dengiz sathining 20 metrga ko'tarilishidan zarar ko'radi. Bu binolarning ko'pchiligi aholi zichlashgan past balandlik hududlarda joylashgani sababli portlar, infrastruktura va madaniy meros obyektlari ham xavf ostida bo'lishi mumkin. Universitet professori Erik Galbartning aytishicha, iqlim o'zgarishi va dengiz sathining ko'tarilishi okean yaqinida yashash yoki yashamasligidan qat'iy nazar har bir inson hayotiga ta'sir ko'rsatadi. Tadqiqot mualliflari bu hisob-kitoblarni arxitektura, developerlar va ishlab chiqarish sohalarida faoliyat yuritayotganlar uchun muhim manba bo'lib, ular bundan kelajakda zarari miqdorini kamaytirish maqsadida foydalanishlari mumkinligini aytgan. AQSh yaqin kunlarda G'azani tiklash markazini ishga tushadi. Yaqin kunlarda G'azani tiklashni nazorat qiluvchi qo'mondonlik markazi ish boshlashi va uni AQSh muvofiqlashtirishi kutilmoqda. Bu haqda o'z manbalariga tayanib ABC News xabar berdi. Telekanalning ko'rishicha, AQSh rahbarligidagi va Isroilda joylashgan G'azada o't ochishni to'xtatish bo'yicha kelishuvga mas'ul bo'lgan muvofiqlashtiruvchi markaz yaqin kunlarda faoliyatini boshlaydi. Manbalar ayni zamanda bu markazga AQShda taniqli bo'lgan, ammo hozircha ismi oshkor qilinmagan general rahbarlik qilishini bildirdi. Kutilishiga ko'ra, qo'mondonning xorijiy o'rinbosari bo'ladi. Markaz Isroilda G'azaning shimoliy sharqida joylashgan, ammo xavfsizlik sababli aniq joylashuv jamoatchilikka ma'lum qilinmaydi. Rasmiylar Markaziy Isroil harbiy bazasida joylashmasligini, buning G'azani qayta tiklashda ishtirok etayotgan boshqa davlat vakillari uchun ochiqlikni ta'minlash maqsadida ekanligini aytishdi. Markaz 2 yillik urushdan keyin G'azani tiklash va xavfsizlikni ta'minlash uchun zarur bo'lgan favqulodda logistik ishlarni amalga oshirishdagi asosiy element sifatida ko'rilmoqda, deyiladi xabarda. Qayd etilishicha, AQSh prezidenti Tramp og'ir yuklarni tashishni muvofiqlashtirish uchun 200 nafar amerikalik harbiy xizmatchini yuborgan. Bu harbiy bo'linmalar transportlarni rejalashtirish, logistika va xavfsizlik bo'yicha ixtisoslashgan. O'zbekiston hukumatining maxfiy qarori Qozog'iston sementiga zarba bo'ldi. Kassem rahbari. O'zbekiston hukumati tomonidan qabul qilingan maxfiy qaror Qozog'iston sementiga keskin zarba bo'lgan. Bu haqda Kassem Qozog'iston sement va beton ishlab chiqaruvchilar assotsiatsiyasi boshqarmasi rahbari Yerbol Akimbayev Forbes Qozog'iston nashriga bergan intervyusida ma'lum qildi. An'anaviy tarzda eng yirik import qiluvchi davlat Rossiya Federatsiyasi hisoblanadi. Ikkinchi yirik yetkazib beruvchi ilgari Eron edi. Endi esa bu O'zbekiston. Men O'zbekistonga qarshi emasman, biroq bu yerda masala o'yin qoidalarining adolatli bo'lishida, dedi Akimbayev jurnalistning sement importi haqidagi savolga javoban. Shuningdek, u ilgari Qozog'iston O'zbekistonga sement eksporti bo'yicha eng yirik yetkazib beruvchi bo'lganini, biroq hozir vaziyat o'zgarganini bildirdi. Biz bojxona tartibini qayta ko'rib chiqishga chaqiryapmiz. Eslatib o'taman, 2018-yildan beri Qozog'iston O'zbekistonga sement eksporti bo'yicha eng yirik yetkazib beruvchi edi. Ammo ular o'zlari bir qator sement zavodlarini qurdilar va hatto me'yordan oshirib yuborishdi. Endi ularda ortiqcha ishlab chiqarish bor, shuning uchun har qanday yo'l bilan o'z bozorlarini himoya qilishga urinmoqdalar, dedi Yerbol Akimbayev. Bundan tashqari, u yaqinda O'zbekiston hukumatining Qozog'iston sementini deklaratsiya qilishga oid bo'lgan qarori paydo bo'lganini aytgan. Joriy yil iyul oyida O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining qarori paydo bo'ldi. U Qozog'istondan keltirilayotgan sement yetkazib berishga bevosita ta'sir qilmoqda. Bu hujjatda shunday yozilgan: Qozog'istondan olib kelinayotgan sement narxi $300 past bo'lmasligi kerak. Holbuki biz uni attiga $30 eksport qilamiz, tushunyapsizmi? Ya'ni ular Qozog'iston sementini $300 deb deklaratsiya qilishni va shu summadan soliq to'lashni majburiy qilgan. Aslida esa biz mahsulotni $30 olib kiramiz. Demak, soliq ham shu asosda kamroq bo'lishi kerak edi, deydi Akimbayev. Amaldorning aytishicha, O'zbekiston hukumatining qarorini ochiq manbalardan topishning imkoni yo'q, faqatgina O'zbekiston bojxonasining telefon ekranidan olingan surat mavjud, xolos. Bu go'yo 7 muhrli sirga o'xshaydi. Nega? Chunki agar ular bu qarorni ochiq e'lon qilsalar, darhol katta shov-shuv ko'tariladi, deydi u. Yerbol Akimbayev O'zbekiston hukumatining mazkur qarori ortidan boshi berki ko'chaga kirib qolganini bildirgan. To'g'risi, biz hozir boshi berki ko'chadamiz. Masalan, Sanoat vazirligi, Savdo vazirligi va Qozog'iston sanoat va import markazi
Kaz Industry bilan muhokama qilyapmiz, ammo hozircha samarasi past. Shu sababli agar Qozog'iston hozirning o'zida qo'shni davlat harakatlariga javoban javob choralarini joriy etsa, bu bizga O'zbekistondan kirib kelayotgan agressiv import oqimini kamaytirish va hech bo'lmaganda hozirgi ishlab chiqarish hajmini saqlab qolish imkoniyatini beradi, deydi u. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi.